Oktyabr oyi, noyabr oyi yaxshi niyatda Umra safariga boramiz deyotgan hoji otalar va hoji onalar, sizlarga juda katta yangilik bilan chiqyapman. Qanaqa yangilik? Narxlar yana tushdi. Sharoitlar keskin o'zgardi. Bu videoda o'tkazib yuborsangiz, bugungi kunga eng qilgan katta xatoyingiz shu bo'ladi. Sababi narxlar necha pul bo'lgani va Saudiya Arabistonining sharoitlari qanaqaligini bilmay qolasizlar. Inshaalloh bu videoni o'tkazib yubormasdan oxirigacha ko'ringlar. Like bosib, oxirigacha kuzatishlarini yana bir marta aytib qolaman. Aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Oktyabr oyi va noyabr oyi narxlar keskin tushirdi, sharoitlar o'zgardi va men yerda ko'pgina narsalar qo'yib qo'yib oldimga, shularni hojilarga beryapmiz deyapsiz. Bitta ma'lumot bersangiz. Bitta so'rash bo'lay, shoshilinch xabarlar uchun tezroq video tugatamiz. Xo'p bo'ladi. Xo'p, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Omonmisizlar? Inshaalloh, alhamdulillah biz ham yaxshimiz. Xudo xolasa, sizlarga birinchi bonusimizdan bittasi yangilik qildik. 250 ming, 300 ming to'ladigan aeroportga ketganingizda qiynalmasligingiz uchun mana shu narsani bonus qildik. Bu ko'pchilik bilmaydi. O'zim samolyotga chiqqanman. Eng katta muammo o'zi 300 ming bo'lsa ham olardim. Lekin esimdan chiqib qolgan. Bu nima deyotganlar-chi mana? Yoqsida bo'lish. Samolyot uxlab ketsalar ham bo'laveradi. Bundan tashqari so'mka, kamzir, bejik beramiz. Firma tomonidan ko'k kamzil, ya'ni Centrum Holidays yozilgan, shunisiga e'tibor beringlar. Boshqa kompaniyalarga o'xshab O'zbekiston yozuvi bas yoki da nomsiz brend bas, Centrum Holidays. Undan tashqari firma tomonidan maxsus ko'k kamzil. Buni ham qaranglar, Centrum Holidays yozilgan, shunisiga e'tibor beringlar. Xo'p. Ashitda bejigini ham ko'rsatib qo'ying. Ha, bejik. Bejik berasizlar deb kommentariyaga ham yozib ketishyapti. Do'stlar, mana maxsus Centrum Holidaysda skaner kodlarga chiqarilgan, mana Centrum Holidays ofislar va nomerlargacha yozib qo'yilgan. Shunisiga e'tibor berasizlar. Aka, bu narsalar maxsus hojilarimiz uchun, to'g'ri chiqarilgan. Hojilarimiz uchun. U yerdan qaytib kelishayotganda shu quloq shetda zamzam suvi bo'ladi. 5 litrda zamzam ham bo'ladi. Mutlaq bepul. Bepul. Undan tashqari Qur'on bosmaxonasiga oboradigan bo'lsa, Saudiyaning o'zi bittadan Qur'on beradi. Biz bas. Qur'on kitob hojilarimiz uchun. Hojilarimiz uchun maxsus. Inshaalloh gastisalarimiz ham oldingidan yanada yaxshiroq, yanada komfortli bo'lishda harakatda bo'lyapti. Aka, birinchi narx-navoda aytaylik. Do'stlarimiz ko'p kutmagan holatda keyin gastisalar ma'lumotini bitta bersangiz zo'r bo'lardi. Xo'p, oktyabr oyini aytaymi yo? Endi oktyabr hisobda ozgina vaqt qoldi. Oktyabrda reyslarni ham aytib bering va noyabr oyini ham aytib o'tsangiz bo'laveradi. Xo'p, noyabrdan boshlab noyabr oylari narxlarini 1-noyabrdan 30-noyabrgacha narxlarimizni barchasini skidkada $1100 qo'yib yubordik. $1100. $1100. Aka, eng asosiysi ko'p firmadan o'zim borganman ham bilaman, 14 kunga deb jo'natib, 16 kun, 17 kun o'zim ham qolib ketib qolganman, kerak bo'lsa, bordi kelib bilet olinadimi, shuni yurtdoshlarimizga birinchi aytaylik. Xo'p, Centrum Holidays'dan hamma firmalardan nima afzalligi bor? Afzalligining birinchi nimasi, bordi keldi biletingizni oldindan yoziladi. Chunki bizda har bitta reysimizda diniy idoradan o'zi bittadan maxsus 50 bosh kelyapti. Nazoratga. Kunlik hisobot kunlik diniy idoraga tashlab turibdi. Siz 50 dollar, biz 50 dollar jo'natgan bo'lsa, 50 dollar hisobotini diniy idoraga kunda tushib turibdi. Bo'ldi. Siz nazoratdasiz har doim. Biz ham nazoratdamiz. Ya'ni davlat tomonidan borgan bilan farqi yo'q, birga bir. Xudo xolsa birga bir inshaalloh. Bo'ldi aka, gastisalar yaqinligini va Saudiya Arabistonda qanaqa sayohatlarga va oziq-ovqat masalasi, shular haqida bitta to'xtalib o'tib aka. Xo'p, bizda masalan Toshkentdan gapiradigan bo'lsam, Toshkent Madina yo Toshkent Jidda. Madina munavvaraga yetib olganda 2 mahal issiq taomlarimiz va Makka mukarramada 3 mahal milliy taomlarimiz. Madina munavvarada 2-300 metr oraliqda gastristamiz bo'ladi. Makka mukarramada 1,5-2,5 kilometr atrofida gastristamiz bo'ladi. Inshaalloh. Oldingiga o'xshab 3 kilometr, 4 kilometr bas aka. Yo'q, mana misol biz har doim aytamiz, men o'zim masjidga kelib, hamkorlar odam olib kelishadi, juda ko'p muammolar bo'ladi. 1 kilometr deb berganlari bor, 700 metr deb olganlari bor. Bu yolg'on bo'lib qoladi. Biz o'shani aytamizki, 1,5 dan 2,5 gacha deyapman. 1,5 kilometrdan 2 kilometrga tushsa xursand bo'lishadi. 1 kilometrga tushsa ham xursand bo'lishadi. 2 kilometrga tushsa ham yolg'on bo'lmaydi. Albatta men $10 topaman, $5 topaman va o'qib farzandlarimga yegizaman. Bo'ldi aka. Nimaga 1 kilometrdan 2,5 kilometr deyotganingiz sababini ham bitta yurtdoshlarga aytib o'tasiz. Katta firma, gastrisa ko'p bo'lsa kerak. Hozir gastristamiz Makka mukarramada 5 ta gastristamiz bor. 5 ta. Bitta gastrisada ham yurtdoshlar adashmasam 2000 ta 3000 ta odam chiqsa kerak. Inshaalloh 1,5 mingtadan 2000 tagacha sig'adi. Bitta gastrisada. Bu degani 7000 ta 8000 ta odamga 15 kun mobaynida Centrum Holidays bemalol xizmat ko'rsata oladi degan. Inshaalloh. To'g'ri keladi, shunaqami aka? Keladi.
Aka, ekranda nomerlar qoldirsa, yurtdoshlarimizga ko'p gapirmaylik. Inshaalloh qo'ng'iroq qilib savollarga javob olishsin yoki-da qanaqa qilib borishda o'zlari savollarga javob olib. Ben videoda qanaqadir gapirolmagandim yo boshqa bo'lganda, lekin telefon qilsa call center bolalarimiz o'zlari to'liqroq ma'lumot berishadi. To'liqroq ma'lumot berishadi. Qaysi gastinitsiya yashadi, qaysi guruhi? Kim bo'ladi 50 yosh? Ismi nima 50 yoshida? Qayerli? Kim? Nima? O'zi joyiz qanaqa? Qaysi sayohatlarga borasiz? Telegramdan video gastinitsiyalarga chiqib berishadi videolarga, xudo xolasa. Pasportdan Telegramdan tashlatsa, qaysi viloyatdan bo'lishlaridan qat'iy nazar. Samarqand, Buxoro, Tojikiston, Rossiyadan ko'rib telefon qilayotganlar. Qizig'i yo'q. Qanaqa holatda bo'lsa ham pasport qabul qilaveramiz. Inshaalloh. Reyslar qayerda uchishini o'zi aytding aka? Men esimdan chiqib qoldi shekilli, adashmasam bu reyslarimiz aytib qo'yaylik. Aytmagan bo'lsa ham Samarqanddan, Toshkentdan, Andijondan va Farg'onadan, Namangandan reyslarimiz bor. 5 ta viloyatdan hozirda reyslar qatnayapti. Toshkentdan haftasiga 3 ta, 4 tada, Vodiyga o'tadigan bo'lsa haftasiga 2 tada, Samarqanddan ham 2 tadan reyslarimiz bor haftasiga. Xudo xolasa do'stlar, to'liqroq ma'lumotni olib berdim degan umiddaman. Eng asosiy savollaringni olib berdim. Agarda sizlar o'zlaringiz shaxsiy bermoqchi bo'layotgan savollaringiz bo'lsa, ekrandagi nomerlarga Telegram yoki WhatsApp orqali aloqaga chiqinglar. Yoki-da shu videoda tagida kommentariya bor. Shu kommentariya yozib ketsanglar, akamiz o'zlari savollarga to'liqroq javob ma'lumot beradilar. Inshaalloh bundan keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolamiz. O'zlaringizni ehtiyot qilinglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatulloh.